Falastinning G'azo bo'lg'asida urush boshlanganiga 1 yil bo'ldi. Bu vaqt ichida Hamas ta'siridagi G'azo sog'liqni saqlash vazirligi xabarga ko'ra 41 mingdan ortiq falastinlik halok bo'ldi. 10 mingdan ortiq odam bedarak yo'qolgan. 91 mingdan ko'proq odam yaralangan. G'azo shahrining kuli ko'kka sovrildi. Butun dunyodagi odamlar ushbu mojaro atrofida ikkiga bo'lindi. Videoda urush qanday boshlangani va 1 yil davomida nimalar bo'lganini yodga olamiz. Keling, avvaliga 1 yildan buyon davom etayotgan va tinch aholining yostig'ini quritayotgan urush kelib chiqishiga to'xtalamiz. Bu mavzuni jiddiy kuzatmaganlar bilib qo'yish kerakki, Isroil va falastinliklar o'rtasidagi hozir davom etayotgan urush birinchisi ham, katta ehtimol afsuski oxirgisi ham emas. Aslida bu urushning ildizi olis 1949-yilga borib taqaladi. O'shanda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Falastin yerlarini ikkiga bo'lish rezolyutsiyasi qabul qilingan va Isroil davlatiga asos solingandi. Ikkinchi jahon urushidan keyin dunyo tartibotida keskin o'zgarishlar kuzatiladi. Urushni boshlagan fashistlar Germaniyasida qirg'inga uchragan yahudiylar dunyo hamjamiyatidan ishonchli siyosiy panoh talab qilishadi. Bunga javoban esa Falastin yerlarini ikkiga bo'lib, bu yerda ikkita davlat tuzish bo'yicha rezolyutsiya kiritiladi. Reja bo'yicha hududning 56% Isroilga, 43% Falastinga tegishi belgilanadi. Asosan SSR va AQSh bosh-qosh bo'lgan reja 33 a'zoning roziligi bilan tasdiqlanadi. Arab davlatlari va ba'zi musulmon o'lkalarining qarshiliklari reja qabul qilinishiga to'sqinlik qila olmaydi. Birinchi jahon urushidan keyin Usmonlilar tarkibidan chiqib ketib, Britaniya tasarrufiga o'tgan Falastin yerlarida hali davlat shakllanmagani sabab, mahalliy arablarning fikrlari inobatga ham olinmaydi. Shu tariqa bugun Tel-Aviv rahbarini persona non grata deb e'lon qilgan BMT tashabbusi bilan Isroil davlati tuziladi. Shundan buyon Falastin yerlarining tarixiy egalari arab musulmonlari bunga qarshilik qilib kelishadi. Orada birinchida Arab-Isroil urushi bo'ladi va har safar Isroil o'z hududini kengaytirib oladi. O'z vaqtida Falastin yerlarini tortib olgan qo'shni arab davlatlari ham urushlarda yerlarini Isroilga boy berishadi. G'azo Falastinning kichik bir qismi, bo'lganing uzunligi 42 km. Kengligi esa 6 kilometrdan 12 kilometrgacha. Mana shu kichik yerda 2,5 millionga yaqin falastinliklar istiqomat qiladi. Uzoq yil Falastin yerlarida Fath partiyasi hukmronlik qilardi. Yosir Arofat asos solgan partiya Isroil davlati mavjud bo'lish huquqiga ega deb hisoblar, ammo Falastin o'z yerlarini tinch yo'l bilan qaytarib oladi deb hisoblardi. Arofat Isroildagi tinch aholiga qilingan teraktlarni qoralagan. Falastinning g'arbiy sohil va Quddusdagi hududida hozir ham Fath yetakchi partiya hisoblanadi. Hamas esa Fathning Falastindagi siyosiy raqibi. Ular 2006-yil G'azo ustidan nazoratni qo'llariga olishadi. Hamas Fathdan farqli o'laroq Isroil davlati mavjud bo'lmasligi kerak deb hisoblab, tuzilmaning maqsadi Isroilni yo'q qilish ekanini aytib keladi. O'tgan 7-oktyabr kuni Hamas Isroil shaharlariga hujum uyushtirib, raketalar yog'diradi. Rayim Kubitsasdagi musiqa festivalining o'zida 347 kishi otib o'ldiriladi. Umumiy hisobda Isroil shaharlariga qilingan hujum vaqtida 1200 dan ortiq odam halok bo'ladi. 200 dan ortiq odam asir olinadi. Butun Isroil bo'ylab kamida 2,5 mingta raketa otiladi. Bu hujumga javoban Isroil Hamasga qarshi o'sha kuniyoq operatsiya boshlaydi. Avvalgi g'azodagi Hamas obyektlari yoppasiga raketa zarbasiga uchraydi. Oqibatda yuzlab tinch aholi vakillari dastlabki kuniyoq halok bo'ladi. Ko'p o'tmay Isroil g'azoda quruqlik operatsiyasi boshlaydi. Sahal harbiylari kasalxonalargacha tankda kirib borishadi. Bosqinchilik va zo'ravonlik shu qadar dahshatli tus oladiki, Isroilning asosiy ittifoqchisi AQSh zo'ravonlikni to'xtatishga chaqiradi. Urushgacha Isroil go'yoki g'arb davlatlari bilan yaqin munosabatda, ular Tel-Avivni qo'llayotgandek edi. Ammo Netanyahu boshchiligi Isroil hukumati g'azoda Hamasga qarshi urush emas, butun boshli millat qirg'iniga kirishgandan keyin ularni Yevropa ittifoqida ham ochiqchasiga yoqtirmay qolishadi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Isroilni ko'p marta ochiq tanqid qildi. Yevropa ittifoqi membarlarida Falastinda urush emas, qirg'in bo'layotgani aytildi. Isroil uchun diplomatik bosim shu darajaga yetdiki, amalda Isroil degan davlat dunyoda mavjud bo'lishining eng asosiy sababchisi, mamlakat himoyachisi AQShning prezidenti Tel-Aviv harakatlariga qo'shilmadi. AQShda yahudiylar qo'llovisiz saylovni yutib bo'lmaydi deyishadi. Ammo bugun demokrat nomzod Kamala Harris saylovoldi kampaniya davomida bemalol Isroilni tanqid qilmoqda.
Isroil Hamasga qarshi urush deb iddao qilib falastinliklarni qirishga kirishganda AQShning bosimi tobora oshdi. Baydenning vakillari ko'p marta Isroilga borishdi. Washington endi Isroildan konkret Hamasga qarshi urushni talab qildi. Yoz oxiriga borib, Isroil jang maydonida taktikani o'zgartirdi. Bir necha kun ichida Hamasning harbiy qanoti lideri Muhammad Deif va siyosiy qanot lideri Ismoil Xaniya o'ldirildi. Xaniyani Tehrondagi maxsus qo'riqlanadigan joyda o'ldirib ketishdi. Bu esa Hamasni yaxshigina kuchsizlantirdi. Ammo harakatning chinakam lideri Yahyo Sinvar hamon tirik va g'azolda jon saqlamoqda. Hamas 1200 dan ortiq isroillikni o'ldirganini dunyoda hech bir davlat oqlamadi. Ko'plab davlatlar bunday tarzda urushilmaydi degan ta'birda bayonotlar berdi. Ammo Isroil o'z fuqarolari o'ldirilganda dunyo jim turibdi degan da'vo bilan alamzada holatda Falastin yerlarida urush boshladi va juda ko'p tinch aholi vakillarini o'ldirdi. Dunyodagi odam eng zich yashaydigan sektorga raketa uchirayotgan davlat u yerda tinch aholi vakillari yashayotganini juda yaxshi biladi. Ayniqsa Mossad kabi qudratli razvedka tashkiloti bor davlatlar. Ha, davlat o'z fuqarolarini himoya qilishga haqli, ammo G'azoda o'lgan 20 mingga yaqin go'dak Hamasning harakati uchun nega javob berish kerak? Yoki 17 mingdan ortiq falastinlik ayolning aybi nimada edi? Mana shu savol dunyo hamjamiyatini tinch qo'ymayapti. G'azodagi urush bir jiddiy signalni insoniyat qulog'iga juda baland takrorlamoqda. Dunyo siyosatida diplomatiya yo'qolib boryapti. Davlatlar barcha masalani qurol bilan, odam o'ldirish bilan hal qilishga kirishib ketgandek. Bir qarashda inson ongi rivojlanib, aql bovar qilmas texnologiyalar yaratilayotgan bir vaqtda odamzod tuballashib bir-birini yer uchun o'ldirmoqda. Bu esa jahon diplomatiyasi oqsayotganidan dalolat. G'azodagi zich joyda himoyasiz go'daklar, emizikli onalar, qartayib qolgan qariyalar Isroil tomonidan qasos iddaosi bilan ayovsiz o'ldirilmoqda. Bunday bo'lmasligi kerak. Dunyo siyosatchilari taxt talashib, yer talashib odamlarni juvonmarg qilmasligi kerak. O'tgan asrning 40-yillarida ham zo'ravonlik, davlatlar tomonidan sodir etilayotgan qotillik, bosqinchilik, ochko'zlik sabab dunyo mana shunday xaosga tushib qolgandi. Oxiri baxayr bo'lsin.